Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Biz bugun миграционный центр ga экзамен ga ketyapmiz sheriklarimiz bilan. Meni sertifikatim bor. Mana Лесопарковская metrodan. Mana sizlarga odamni ham ko'rsataman. Mana avtobus kutib turibdi. Shu tomondan avtobus keladi. Keyin biz ФБС ga yo'l olamiz. Va biz avtobusga tiqilamiz. Do'stim, ФБС ga ketyapmiz. Haligi sertifikat yo'qlar, omad tilaymiz. Hamidulla, do'stim, ФБС ga ketyapsan. ФБС ga ketayotganidan xursandmisan? Mo kamarlik o'sha o'yimda. Yo'q, серьёз, серьёз, серьёз. Do'stim, nima deysan ФБС ga? Hammamizni omadimizni bersin, ha? Hammamiz omadimiz bersin, orbitdan chaynaymiz. Хорошо, хорошо.